Обзор ni ushbu libosga yarashgan 14 chorak ro'molimizdan boshlamoqchiman. Qaranglar buni chiroyliligini, rangini aytmaysizlarmi? Ushbu libosimizni judayam ochib berdi. Bemalol mana shunaqangi tashlab turadi. Endi libosimizga kelsak, libosimiz Dubaydan keltirilgan. Matosi штапель, shunaqa keng tashlab turadi. Etaklarida judayam chiroyli varoqchalari bor. Размер lari 44 dan 54 gacha, ya'ni bizda katta размер lari ham наличие da bor. Ko'pincha обзор larimizda ro'mollarimizni ham so'raysizlar. Qaranglar, 14 chorakli ro'molimizni mani boshimdagi qizil rangi, shunaqangi cho'ko rangi, mana shunaqangi нежный pushti rangi bor. Jigarrang ranglaridan ham наличие da bor. Libosimizga kelsak, bemalol umra safarlariga ham olib ketsanglar bo'ladi. Qomatingizni bildirmaydi, ustingizda yo'qdek yengilgina turadi. Dutor chalib o'ltirsam, yorim keldi yonimga. Dutor chalib o'ltirsam, yorim keldi yonimga.